الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الخلق محمد وعليه وصحابه أجمعين الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم دا من حمد قلب ايتادا بالله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين اي محمد عليه السلام البتة بس سزجا من شو قرآن دا قصالان إن جزالان سوزلا برامز وحالا كي سز غافل دا allohning zikridan g'ofil emas balki mana shu qissalardan g'ofil edi n u payg'ambarlarni qissalarini sizga ro'y rost so'zlab beramiz Alloh taolo boshqa oyatda boshqa oyatda yatafakkarun. Mana shu qissalarni ularga so'zlab bering e muhammad alayhissalom shoyat ular fikr yurituvchilardan bo'lsa. mana shu yuqorida aytilgan oyatlar bu payg'ambarlarning qissalari qanchalik mohiyati kattaligini qanchalik qadri ulug'ligini belgilab beradi rasululloh mana shu rasululloh salllohu alayhi vasallamni hayoti va qolaversa boshqa hamma o'tgan payg'ambarlarni hayoti mo'minlarga va kelajakda yetib keladigan barcha bir ummatlarga bu ibrat namuna bo'ladi siz bilan biz avvalgi ummatlarni holidan xabar olishligimiz uchun ularni qilgan xatolarga tushib qolmasligimiz uchun olloh subhanava taolo qur'oni karimda ba'zi payg'ambarlar qissalarini mufassal ba'zilarini muxtasar bayon qildi aqlli odam boshqalarni xatosini ko'rib dars olib ana shu xatoga tushmaslikka harakat qiladi aqli yo'q odam o'zini qilgan xatolardan dars oladi alloh taolo siz bilan bizga bu payg'ambarlarni qissalarini avvalgi o'tgan qavmlarni so'zlab beryaptiki ey muhammad alayhissalomni ummati avvalgi o'tgan qavmlardan o'tgan sodir bo'lgan xatolarni sizlar qilmanglar va ularni holiga sizlar tushib qolmanglar <laughs> siz bilan bizga mana shu qur'onda zikr qilingan payg'ambarlarni soni yigirma beshta yigirma beshta payg'ambarni ismi zikr qilingan <laughs> <laughs> alloh taolo payg'ambarlarni ba'zilarini qissalarini qur'onda mufassal bayon qildi ba'zilarini muxtasar bayon qildi Wa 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 alayka min anba'i rusul ma bihi fu'adak ja'aka fi hadhihi dhikra <laughs> har bitta işte ishni qilishlikdan odam har qaysi odamda ko'zlagan maqsadlari bo'ladi yani mana shu qissalarni o'rganishdan avvalgi maqsadlarimizni belgilab olaylik qissalarni o'rganishdan nima maqsad ko'zlanadi bu faqat eshitib qo'yib ha bir zamonlarda munaqa ish bo'lgan ekan bir zamonlarda unday bo'lgan ekan deb u ko'ngil xushligi uchun eshitib qo'yadigan qissalar emas bu bu hayoliy qissalar ham emas odamda hayoliga kelgan yani bu roman yoki qandaydir ertak hikoya emas bu qissalarni qadri hayotda sodir bo'lgan voqe bo'lgan qissalar va bu qissalarni so'zlayotgan zot alloh azza va vajalla bu qissalarni o'rganishda maqsad birinchisi qalblar taskin topishligi ana yani shu payg'ambarlardan sizga qissalarni so'zlab beramiz qalbingiz taskin topishligi uchun deyapti alloh taolo demak hayotda ba'zi bir ishlar bo'lgan paytda shuni ko'rib turib avvalgi ummatlarni holidan xabardor bo'lsak ha o'sha paytda bunday bo'lgan edi a ha, bu ham bunday bo'ladi qavmlar bo'lgan man ashadda minna bizdan ko'ra quvvatliroq kim bor endi deyishgand de alloh taolo annalloh allazi ashadda quwwa ular yo'qdan ularni bor qilgan Alloh ulardan quvvatliroq ekanligini esdan chiqarib qo'yishdimi vayron qilib tashlamadimi ot qavmini shu narsani takrorlamaslik uchun biz qissalardan xabardor bo'lishimiz kerak ba'zi birovlar birovga zo'ravonlik qilayotgan bo'lsa bir xalq ikkinchi xalq ustida tajovuz qilayotgan bo'lsa od qavmini eslab qo'yaveramiz od qavmi ham pufek birodarlar qancha ichgan sari shuncha terisi nafzlashadi nimaga yaqin bo'ladi otilishlik yaqin bo'ladi ya'ni aytamizki ha, ha bu narsani biz bilamiz deymiz a bu avvalgilarda bunday bo'lgan endi bunday bo'ladi ya'ni sendan burungilar sen qilgan ishni qilgan edi ularni holidan biz xabarimiz bor uni biz qilmaymiz ikkinchidan tarix kitoblariga aralashgan botilni yo'q qilishik uchun o'rganamiz bu qissalarni ya'ni tarix shunaqa narsa ekanki har bitta davr har bitta bir tuzum kelgan paytda o'zini o'zini siyosatiga to'g'ri kelgan qilib tarixda gapirib beravergan ekan bir davlar bo'ldi o'zimizni ota bobolarimiz yurtiga bostirib kelgan bosqinchilarni g'ayri dinlarni haydab chiqarishga kurashganlarni bosmachi dedi birodarlar vaholanki vatanini himoya qilishga chiqqan haqiqiy bir o'g'il bolalar emasmidi o'shalar o'sha paytda chappachol ishonaverganmiz ha bosmachi ekan o'shular deb subhanalloh o'ylab ko'rmagan ekanmiz ha u o'zini yurti bo'lsa narigi bostirib kelgan bo'lsa bu himoya qilayotganda bosqinchi umi bumi lekin inson qo'li bilan yozgan tarix xohlasa xohlamasa orasiga botir aralashib qolishigi ehtimolda xohlamas ekan lekin bu qissalarni afzalligi olloh azza va jalla qur'onda bayon qilyapti alloh taolo aytadi biz bu qur'onni o'zimiz nozil qildik va himoya qilib berishik ham o'zimizni zimmamizga deydi demak bu yerda qanday qissa kelgan bo'lsa shunday sodir bo'lgan yuz foiz toza birodarlar hech qanaqa davrga hech qanaqa siyosatga hech qanaqa bir odamlarni ra'yiga qarab yozilgan emas bu tarix 3 uchinchidan maiza zikr mu'minlar uchun Mu'minlar eslatma olish kerak qoruna puldor bo'lgan ekan terisiga sig'may ketgan ekan ala ilmin Amen bu pullarga o'zimi ilmim bilan o'zimi aqlim bilan o'zimi harakatim bilan yetishdim nimaga zakot beraman degan ekan birodar. shunda dunyo hayotini havas qilganlar qarab turib ha bu qorunni qorunni duvolasini katta olganda qaniydi bizda ham shunday narsa bo'lsa deb havas qilganda iymon keltirganlar aytdiki ey sizlarga berilgan iymonni qadri baland bu narsani havas qilmanglar deb turuvdi shunday yer yutib yuordi qaraymizda ha insonda qo'lida qancha bo'lishdan qat'i nazar iymon bo'lsanglar, qolgan ish narsa emas kirib ketdi qiyomatgacha ham bir qarishdan botib boradi deyiladi rivoyatlarda qovrun boyligi shunaqa bo'lganki alloh taolo boyligini dollar bilan tilla bilan o'lchagan emas kalit bilan o'lchagan biz unga shunday bir xazinalarni berdikki xazinalari berkitilgan uylarda kalitini ko'tarib yurgani bir nechta quvvat egasi bo'lgan kishilar qiylanardi deydi kalitini ko'targani uch to'rtta qora qullari qiylanardi kalitni endi har bitta kalit bitta xona degani har bitta xona degani boylik degani lekin qay Aytayapmiz-ku, maviza va eslatma mo'minlar uchun boshinglar osmonga kelsa 'shunchalik bo'lasizlar birodarlar lekin nimasini olib ketdi demak bu qissalarni o'rganishdan maqsad qalbimiz taskin topishligi uchun tarixni yaxshi o'rganishligi uchun va qalblarimiz taskin topishligi uchun <tik> ala ba'd, Allah, Va ibn -qudus. bu payg'ambarlar qissalarini alloh subhana siz al bilan bizga bayon qiladi birini ikkinchisidan mufazzal qildik ba'zi payg'ambarlarga olloh taolo so'zladi ba'zisini darajasini ko'tardi ba'zisini otasiz yaratdi ba'zisini otasiz ham onasiz ham yaratdi toki otasi yaralgan iso alayhissalomni xudo o'g'li deyishmasin chunki onasi bor edi iso alayhissalomni ha odam alayhissalomni ishi bundan kattaroq emasmidi otasi ham onasi ham yo'q ediyu otasi yaralsanglar xudo o'g'li deysizlarmi odamga qaramaysizlarmi deyapti alloh taolodarhaqiqat <t -i>

birodarlar qaraylik bu payg'ambarlarning hayotida podshohlari bor agar podshoh bo'lsak ibrat olaylik boylari bor ibrat olaylik chiroylilari bor ibrat olaylik habbir odam chiroyli bo'lsa xaridor ko'p bo'lib yurgan bo'lsa hali shu chiryni bahona qilib ibodatdan qoldim deya olmas ekan Yusuf alayhisolamda chiroyi butun mahluqotni chiroyiga barobar edi bir aytar ekan xotinim yomon desa lut alayhisolam, nuh alayhisolam misolilar ekan xotini lut qon tinchali yomonmi birodam ksalidin desa Ayyub alayhisalom oqilar ekan. Bir odam kambag'alchik qursin, shu kambag'alchlik bilan bolib bla cha yaxshi qlaolan ibodat qila olmagan bo'lsa, iso ochalis ayhisalom yatagidan boshqa ech narsa omagan ekan hayotda. Iso masih deyilishiga birinchi rivoyatda onasi tug'ilganda yo'q bilan mast qilgani shuning uchun masih deyiladilarki ikkinchsida sayohat qilib yuradi yer yuzida vatani yo'q edi uyi bo'lmagan ekan birodar Iso birodarioyha uyi bo'lmagan ekan payg'ambarlarni qarasangiz albatta sizga ayni sizga mos keladigan bitta payg'ambarni hayoti bor yoki sahobalarniki bor Bittasini poshsholigi Alloh ibodatdan to'smadi bittasini gadayligi Alloh ibodatian to'smadi bittasini bolasini kofirligi bittasini xotinini kofiligi Alloh ibodatdan to'smadi yer yuzida yashayotgan odamlarni eng afzali kimlar payg'ambarlar rasululloh sollallohu alayhi vlm aytadi payg'ambarlardan keyin yer yuzini bosgan odamni eng afzali bu abu Bakr siddiq O'shunda ham abu Bakr siddiq odamlarni eng afzali bo'lishi bilan payg'ambarlar darajasiga ko'tarila olmaydi. payg'ambarlar birodalar, bu hidoyat chiroqlari. Insonlarda zulmatga jahannamga qarab ketayotganda yo'l boshlagan yo'l boshchilari. Agar bularni tarixni bilmasak biz hech narsani o'rganmagan bo'lamiz hech bir qavm payg'ambarsiz qolgan emas hech bir qavm nazir, ogohlantiruvchisiz qolgan emas bano isroilda bitta payg'ambar bo'lsa ertasi kuni boshqa payg'ambar chiqaverdi bir vaqtda o'zida 3 ta payg'ambar ham yashadi Alloh taolo bandalarga mehribon ekan ularni adashib ketishligini xohlamas ekan pay... birodarlar payg'ambarlarda bo'lishligi Allohga kerakmi bizga kerakmi insonlarga zarurat bu insonlarga kerak bu narsa ta Alloh taoloning marhamati va ma adeydi Alloh taolo ala. muhammad alayhisalm to'g'risia ey muhammad alayhissalom biz sizni yer yuziga insonlarga rahmat qilib yubordik deydi ya'ni biz rahmimiz kelganligidan sizni yubordik odamlar jahannamdan o'zlarini saqlab qolishsin va ta alloh taoloning foydasiga hujjat qoyim Qiyomat kuni borganda odamlar ey payg'ambarlar bormidi jannat do'zax degan narsa bor biz eshitmagan ekanmiz işte bu narani demasliklari uchun alloh abzallığı... aza va jallal payg'ambarlarni yubordi yoki nazir ogohlantiruvchilarni yubordi har bitta qavmda albatta jannat do'zax borligini xabarni aytgan ogohlantiruvchi o'tgan hech kim ollohni oldiga borganda bahona yoki hujjat qil olmaydihar bir ummat o'tgan aarichdbo'lgan bu qissalarni afzaligi biroa qilsa kirishganimiz yo'q hali bu taqdimoti bu nimani o'rganganimizni bilib qo'yaylik nimani ehitaotganligimizi bilib qo'yai bu hayol emas bu qissalar Alloh azza va jalla yozyapti bu qissani Alloh azza va jalla bizga bayon qilyapti demak birorta oldidan ham ortidan ham botil kelmaydi avvalgi ummatlarning holiga tushib qolmasligimiz uchun ularni holidan ibrat olishimiz uchun bu suralar bu qissalar bizga bayon qildi bu qissalar insoniyat tarixini umurtqasi hamma tarix shunga osiladi yer yuzida insoniyatni hayotiga qattiq ta'sir o'tkazgan qo'mondonlar podshohlar boyvachchalar shunaqa insonlar o'tgan lekin bularni hech qaysisini ta'siri pay'ambarlarni insonlarga ko'rsatgan tarzichalik bo'lmaydi tarixiga agar biz payg'ambarlar tarixini bilmasa ekanmiz qur'onni juda katta qismidan bexabar qolgan bo'lamiz deyarli 3 biri deb qo'yavering Alloh alam bitta banu isroil qissasi qur'onda 70 o'rinda zikr qilingan 70 de ta oyatda emas 70 o'rin ya'ni to'rtta oyat bitta o'rin bo'lishi mumkin 20 ta oyat bitta o'rin shunaqa o'rindan 70 marta kelgan nimaga niga alloh taolo Musa alayhisalom qissasini eng katta qissa qilib bayon qildi banu isroilni kimligini bilib olinglar deb Alloh deyapti ollohi sizlarni <laughs> ben va meni dushmanim deyapti o'zlarini qavmidan bo'lgan o'zini millatidan bo'lgan yahudiy bo'lgan Musa alayhisalom fir'avnni so'yib xorqib turgan joyida yahudiylarni olib chiqib ketib 20 ta yaqin mo'jiza ko'rsatdi nima muomala qilishdi xorlikdan olib chiqib ketgan Musa payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rgandan keyin ey musulmonlar ko'zingizni ochinglar bu hech qachon sizlarga el bo'lmaydi bu xalq bular sizlarni ben va meni dushmanim deyapti 30 yil qo'shningiz bo'ladi 100 yil qo'shningiz bo'ladi lekin yahudiyligicha qoladi <gayr> u. alayhim Seni g'azabinga uchramagan va adashmaganlarning yo'li bo'lgan to'g'ri yo'lini bergin deyotganda de, mana shu qissalardan xabardor bo'lishimiz kerak nimaga yahudi, yahudiy nimaga yomon ko'rishimiz kerak nimaga bizni dushmanimiz deyapti alloh birodarlar. birodarlarmodomiki haq yo'lda yurmoqchi ekanmiz odamlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarmoqchi ekanmiz biz ambiyolar tarixini o'rganmasdan hech qanday ilojimiz yo'q chunki u kishilar da'vatchilarni ustozlari bo'lgan shunday emasmi agar bir odam bir odamni haqqa da'vat qilmoqchi bo'lsa kimdandir o'rganish kerak Ha? bir mush sarma qilishim kerak gapimni olmasa nima qilish kerak so'ksa nima qilish kerak jirillab tashab chiqib ketish kerakmi Yunus alayhissalom qavmini boyada chiqib ketib qoldi, nima bo'ldi? baliq yutib yubordimi Ha, demak Alloh yo'lida yetayotgan mashaqqatga nima qilish kerak ekan chunki buni mukofotini alloh azza va ajalab beradi hech qaysi payg'ambarda oyog'ini taylarga gullarda chachib gulchambarlar bilan kutish olmagan ekan keling deb demak haqqa gapirganda de, so'kish eshitasiz haqqa chaqirganigizda har xil nomlarni olasiz bunga nima qilish kerak sabr qilish keraklini qachon o'rganamiz ekan Payg'ambarlar ta'lim payg'ambarlarao'rganganimizdan keyin mana bu qissalarda Isroiliyot olinmadi Ana shu qissani yozgan tarjima kishi mana tolif muhammad aytadi men mana shu qissalarni tayyorlashlikda isroilyot va zaif hadislarga e'tibor qaratmadim hadislarda faqat sahihlarni oldim hadislarda ibn abbosga ibn kasir va ibn tayanaman ya'ni aytilayotgan isroilyot degani birodarlar tavrot va injildan avvalgi payg'ambarlar haqida aytilingan ma'lumotlar olingan bo'lsa shu isroilyot isroiliy kitoblardan olingan ma'lumot deyiladi isroilyot rasululloh salllohu alayhi vasallam aytgan Mana <laughs> shu tavrot va injilda payg'ambarlar haqida aytilgan ma'lumotlarni yolg'on ham demanglar rost ham demanglar chunki rost bo'lgan joyi ham bor botil aralashib ketgan joyi ham bor biz tasdiqlamaymiz inkor ham qilmaymiz lekin bu qissalarda keltirilgan emas agar keltirilgan bo'lsa aytib qo'yilgan ya'ni sahih ma'lumotlardan deyarli ma'lumot topolmadim lekin isiroyoa mana bunday deyilgan deb qo'yiladi qissani boshlaymiz birodarlar qissani avvalidan boshlaymiz hali odam alayhissalom yaralmasdan turib بسم الله الرحمن الرحيم الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل خلق السماوات والارض وما بينهما في ستة ايام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الارض وما يخرج فيها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير وهو الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام وكان عرشه على الماء الله عز وجل har bitta narsani yaratuvchi bo'lgan zotdir va har bitta ishga şey alloh vakildir osmonlar yerlarni olti kunda yaratdi va ollohning arshi suvni ustida edi birinchi bo'lib nima yaralgan degan savolga ulamolar quyidagi şey. tartibda javob berishadi imom ahmad mustatlarda keltirilgan sahobalardan ibn amir ruqai so'raydi Ya rasululloh olloh taolo hali osmon yerni yaratmay turib o'zi qayerda edi joy masalasi bilan makon masalasi birodarlar qayerda deydi. rasululloh sallalohu alayhi vasallam kana fi ama bo'shliq deydi. so'ngra arshini suvni ustiga yaratdi demak birinchi yaralgan narsa Ta alloh taoloning arshi suv ustida yaraldi hali yer yo'q hali osmon yo'q hali hech narsa yo'q Allohdan boshqa hech narsa yo'q imom ahmad abu dovud termiziy musnadlarda keltirilgan uboda ibn somat roziyallohu anhudan rasululloh aytadi "Alloh taolo yaratgan narsalarnin eng birinchisi qalam dedi Yani yuqoridagi hadisda birinchi arsh deyildi bu hadisda qalam deyilyapti olloh azi va jala qalamni yaratdi va unga yozdi qalam nimani yozaman dedi mana shu koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani yozdedi ana shu lahzada boshlab koinotda sodir bo'ladigan har bitta katta ishni kichik ishni qalam nima qildi rizqilarni ham yozib qo'ydi shu yerda hali osmon yoqhali yer yo'q inson yo'q jin yo'q hech nars yo'q loh Allah taolo yozib qo'ydi hama yo imom usunda keltirilgan qaysi bir narsa eng birinchi bo'lib yaraldi degan savolga jumhur ulamolarni fikriga ko'ra abdulloh ibn abbosni va abdulloh ibn amr ibn osti quyidagi hadisi hujjat bo'ladi deydi alloh taolo maxluqotlarni taqdirini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval yozib qo'ydi va uning arshi suv ustida edi degan hadisni hujjat qilishadi demak arsh bo'lgan <laughs> suv ustida keyin qalam yaratilgan qalam yozgandan 50 ming yildan keyin boshqa maxluqotlar nima qildi yaratildi demak arsh qalam va ha? hayvonla maxluqotlar eng birinchi narsa qalam yaratildi deganda bu bizni dunyoimizga taalluqli narsalardan qalam yaratildi chunki qalamni biz tasavvur qila olmaymizda qalamni birodarlar lekin uning kayfiyati qanaqa bo'lishini alloh azza va jalla o'zi biladi imom buhoriyda keltirilgan Ibn ibron i husayndan yamandan bir top odamlar kelib rasulullohdan "Ey rasululloh sizni oldingizga dinni yaxshiroq o'rgangani keldik yaralishning avvalida Nima bo'lgan edi mana shu narsa haqida so'ragani keldik dei rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi eng avval Alloh bor edi undan avval hech kim bo'lgan emas uning arshi suv ustida edi va barcha narsani zikrda ya'ni lavhul Mahfuzda yozdi va osmonni yerni yaratdi deb bergan javobi bizga hujjat bo'ladi demak arsh qalam lavhul mahfuz va osmon yer a undan keyingi mahluqotlar bidoyatul xalq mahluqotlarning yaralishi haqidagi ulamolar aytgan so'zi mana shunga asoslanadi yetadimi yarim soat bo'lib qoldida odam alayhiaashgaha gapirib qo'yamiz ekan bo'lmasa mana osmoni yer va boshqa maxluqotlarni yaralishi imom ahmad imom muslim darvot qilgan hadis abu xurra rziyallohu aytadi rasululloh salllohu alayhi vasalam dedi meni qo'limdi ushlab turib dedi. olloh tuproqni shanba kuni yaratdi tog'larni bozor kuni yaratdi daraxtlarni duyshanba kuni yaratdi kasallik va insonga yoqmaydigan narsalarni si seyshanba kuni yaratdi nurni chorshanba kuni hayvonlarni payshanba kuni va odamni juma kunini asrdan keyingi vaqtda yaratdi Shuning uchun juma kuni birodalar muborak kun mana shu bizning dunyimizda yaralgan maxluqotlarni eng oxirgisi odam alayhissalom bo'ldi odam alayhissalom asr bilan ana shu shom yoki asr bilan tuni orasidagi vaqt yaratildi السماوات يتفطرن من فوقهن يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون في على الله هو الغفور الرحيم odam alayhissalom yaralishidan burun farishtalar bo'lgan jinlar bo'lgan mana farishtalarni alloh taolo juda ko'p oyatlarda nurdan yaratganligini bizga bayon qiladi jinlarni esa o'tdan yaratganligini bayon qiladi demak rivoyatlarda keladi mana hadislarda jinlar odam alayhissalomdan 2000 yil yaralishidan 2000 yil avval yer yuzida mavjud bo'lgan va haloqan degan iblis ey iblis nimaga odamga sajda qilishlikdan bosh tortding deganda uni turpoqdan yarating meni o'tdan yarating dedi ana yani shu bir eslik so'ragan ekan bir olimdan jahannamdi o't bilanzobla ekan alloh shundaymi shunday ha jin o'tdan yaralgan bo'lsa qana qilib uni o'tga solib o'tni o't bilan ot ot azoblaydi deganda haligi olimchi juda chiroyli javob berib ekanki insonni nimadan yaratgan Turp odam sen nimadan yaralgansan Turp odam yerdan guvarakdi olgan ekan mana nimadan yaralgan turp odam boshiga burib xoni chiqarib qo'yib turib mana qilib azoblaydi degan ekan ya'ni jinni qanaqa qilib azoblashiga sizni tashvishingiz bo'lmay qo'yaversin parvardigor o'zi biladi qanaqa qilib azoblashligini yana bitta so'ragan ekan Ha, aroq nima uchun harom Agar uzumdan boshqa narsadan tabiiy halol narsalardan olingan bo'lsa nimasi xarom deganda aytgan ekanki olim bir siqim turpoq olb turib betingizga chaqsam ozor chekasizmi ha yo'q bir siqim suvni olib turib betingizga chassam ozor chekasizmi yo'q ha endi o'sha turproqni suvga aralashtirib yaxshilab pishirib quritib turib basharangizga ursam nima bo'lasiz deganda qonaydi degan ekan uzum olma harom emas ana shu protses akalar o'sha jarayon e, harom qilib qo'yyapti u narsani demak birodarlar nimaga horomni o'zi asli musulmon so'ramaydi bizni aqidamizga to'g'ri kelmaydi olloh halom dedimi gap tomoq lekin bunaqa aqlilar chiqib qoladigan bo'lsa islomda hamma yoqq avob borradi faqat bz bilmaganligimiz uchun so'ryapmiz u narsalani boshimizga guvolak yelib qolishdan burun tovba qilaylik Alloh Allah, taolo mana iblisni jinlardan ekanligini aytadi hasan Basri aytadi iblis hech qachon farishta bo'lgan emas jannatda qanday bo'lib qolgan qanday qilib jannatga kirib qolgan edi ha mana ibn umar ibn aboslardan keltirilgan hadisda aytiladi jinlar odamdan 2000 avval yer yuzida yashaganlar mana shu yerda jinlar yashagan birodalar. bu sahih hadisda keltirilgan yer yuzida buzg'unchilikni haddidan oshirishgan Nohaq qonlar to'kkan, gunohni ko'p qilganlarida alloh azza va jalla farishtalardan iborat qo'shinni tushirdi jinlar va farishtalar o'rtasida jang bo'ldi farishtalar jinlarni yakson qilib dengizlarga okeanlarga orollarga surib tashladi jinlarni yashaydigan joylari ham ana shu dengiz va okeandagi orollar birodalar. sahih hadislarda keladi iblisni suvni ustida arshi bor deydi rasululloh ana shu suvdan turib okeandan dengizdan turib qo'shinini yer yuziga jo'natib turadi deyiladi iblis ana shu jinlarni yer yuzidagi podshohi uni taxti suvni ustida ana shu odamlarni ustiga yuborishligini qo'shinlari qo'shib yuborish haqida ma'lumotlar bor yuqorida aytilgan ma'lumotlar odam alayhisalom yaralgunga qadar bo'lgan ishlar Inshaalloh keyingi suhbatimizda odam alayhisalom yaralishi haqida so'z yuritamiz, inshaalloh Assalomu <laughs> alaykum <laughs> va <laughs> va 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 rahmatullohi alihi sahbihi ajma'in.